халықтың хұқықи мәдениетін көтеру нызамшылық хұжетілерінен юридикалық һәм физикалық шақсылардың кең түрде пайдалану имканиятіын тәмелеу жәмиеттің хұққи мәлімлеме системасын жетілістіру мақсатынде бүгінгі күнде қатар электрон мәлімдеме дереклері жаратылған lexuz мілли базасы да сол қатарда сайттың тұрақты көрушілері саны бүгінгі күнде бір күнде шамаменен сексен 87 сексен мың адамды көрулер болса екі жүз екі үш жеті мың адамды құрамақта lexuз мілли базасының модернизацияланған версиясынан пайдалан оның қосымша қолайлықлары әмде үмканиятлары атамасында пайтақтымызда семинар болды семинар Өзбекстан республикасы Адалад, мэллей, хохи, мәлімліме оған қалы, қалы, әділдік министрлігі жанындағы адалат мilliy хұқықий мәлімlеме орайы тарафынaн шөлкемлестірілді оған қала һәм районлық әділдік бөлімдері нотариуслар адвокаттар мемлекеттік қызметлер орайы мемлекеттік басқару ұйымдары жауаплы қызметкерлері юрис мәслахатшылер халық депутаттары жергілікті кеңеслері тұрақты комиссиясының баслықтары мемлекеттік емес коммерциялық емес шөлкемлердің һам ғалаба хабар құралдарының уәкілдері қатынасты. адалат міллий хұқықий мәлімдеме орайы жауаплы қызметкерлері ularga o'rayning tikorg'i vazifalari hamda lexu'z milliy bazasi uning qulayliklari jana foydalanuv qaqidalari haqida to'liq ma'lumot berdi har bitta hujjat o'sha milliy bazaga joylashtirilgandan so'ng ularni o'sha tekshirish jarayoni amalga oshiriladi va shundan so'ng ularni htmail shakli milliy bazada milliy bazaga joylashtiriladi shuningdek ularni nazorat holatiga keltirish ham shunday shaklda amalga oshirladi ya'ni har bitta normativ huquqiy hujjati rekviziti bo'yicha alohida o'sha konstruktor orqali ularni nazorat holatiga keltirib milliy bazaga joylashtiriladi shu o'rinda birinchidavbatda yana bir bor markazimizni faoliyati haqida kengroq gapirmoqchi edim markazimiz o'sha ikki ming yigirmanchi yil noyabr oyida vazirlar mahkamasining olti yuz yetmish sakkizinchi sonli qarori asosida adolat milliy huquqiy axborot markazi shaklida tashkil etilgan bunda bir qator yangi bo'limlar tashkil etilgan shuningdek avvalgi Uh, huquq va burch jurnali ma'lumotinglar bo'lsa kerak inson va qonun gazetalari bo'ladi shularni ham birlashtirish orqali adolat milliy huquqiy axborot markazi tashkil etilgan markazdi uh, o'sha birinchi bir faoliyati o'sha noshirlik faoliyati bilan bog'liq bo'lsa shuningdek o'sha uh, o'zbekiston respublikasini kodekslar to'plami shuningdek boshqa huquqiy va boshqa mavzular uh, masalalar bo'yicha o'sha kitoblarni nashr etish faoliyati bilan shug'ullanadi uh, ayni vaqtda o'sha oxiriga kiritilgan noshirlik faoliyatida oxiriga kiritilgan o'sha kodekslarga kiritilgan o'zgartirishlarni qayta nashr etish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda shuningdek yuristlarimizga ma'lum o'zbekiston respublikasi yuridik ensiklopediyasi mavjud edi bu oxirgi marta o'sha ikki ming to'qqizinchi yilda adashmasam nashr etilgan edi hozirgi kunda qonunchilikdagi ko'p narsalar o'zgarganligi yangi terminlar kiritilganligi shuningdek o'sha o'zbekiston respublikasini qonunchilik tizimidagi ko'p o'sha yangi atamalarni yangi tushunchalarni yana ham bir bor qayta tahrir etish ularni qayta o'sha ko'rib chiqish yuzasidan markazimizni xodimlari tomonidan o'sha yuridik ensiklopediyasini ishchi guruh tuzilgan bu bo'yicha qayta nashr etish bo'yicha ishlar ham amalga oshirilmoqda ma'lumot үшін айтатұғын болса, ғамеміздің күнделікті тұрмыста пайдаланып келтрған лекс уз мүлі базасы Хухам һәм хұқuқий тарауында мемлекеттің текарғы хұққи мәлімеме ресурсы болып өзбекстан республикасында қабыл етілген барлық нызам хұжжетлерін жинайтұғын рәсми электрон дерек 2010 жыл 1 январдан бастап барлық пайдаланушыларға лексуздан бепұл пайдалану имконияты жаратылды ushbu uh, lexus saytda asosiy o'zgarishlar ya'ni o'sha aqlli qidiruv uh, tizimini joriy qilinganligi bundan tashqari o'sha uh, qisqartma so'zlarni tashkil topganligi ya'ni shu qisqartma so'zlar orqali foydalanuvchilar o'ziga kerak bo'lgan hujjatlar bilan foydalanish imkoniyati yaratilganligi bundan tashqari shu ovozli qidiruv shaklini uh, joriy qilinishi uh, va lexus saytini mobil versiyasini takomillashtirilganligini inobatga olishimiz mumkin ushbu tadbirdi o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad barcha davlat idoralarini yuristlariga ya'ni o'sha Lexus sayti bilan ishlash bo'yicha ya'ni o'zlarini malakalarini oshirishi ya'ni o'sha Lexusdan foydalanish bo'yicha o'ziga kerak bo'lgan hujjatlarni izlashda qanaqa imkoniyatlar mavjudligi ularni tezroq topishda işte va xalqqa tushuntirish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda lexus saytidan kuniga bir kunda sakson sakson ikki mingta foydalanuvchi kirib o'ziga kerak bo'lgan hujjatlar bilan tanishish imkoniyati mavjud bundan tashqari ikki yuz to'qson ming uch yuz mingdan ziyod foydalanuvchi ko'rishlar sonini aytsak bo'ladi va hozirgi kunda lexus sayti huquq targ'iboti yo'nalishi bo'yicha barcha saralangan ro'yxat bo'yicha birinchi o'rinda ekanligi va umumiy ma'lumot beruvchi saytlar orasida to'rtinchi pog'onada band qilnganligini inobatga olish mumkin бүгінгі күнде базада нiзаmшылық hujjaтlarі sud hұжжетлері Өзбекстан республикасының халықаралық шартнамаларынан тысқары сотқа байланысты хұжжетлер шартнамалар келісім бітімлер сенімхатлар корпоратив хұжжетілер жеке құрамға байланысты хұжжетлер арза ілтімаснама хұжжетілері де жайғастырылған семинар қатынасушылары бұл бойынша өздерінің қызықтырған сұрауларына хәр қанегелерден жауап алды